ko'rganingiz Beruniy tumanidagi Sixonadagi daraxt ko'rinishidagi aloy guli. E'tibor bering, bu gulni uzunligi meni bo'yi bilan teng. Mana pastga past ko'rinishini ham ko'rsatishingiz mumkin. Pasti mana shunday holatda. Gulni o'ziga xos jihati shundaki, biz hozir juda yaxshi narsani guvoh bo'lyapmiz. Issiqxona egasi Umar akani bizga ma'lum qilishicha, aloy guli mana shu holatga 15 yilda kelgan va birinchi marta ko'ryapsizki, aloy guli gullayapti. Juda kam kuzatiladigan holat, 15 yil deganda mana shunday darajaga yetgan ekan. Juda shifobaxsh gul bo'lgani uchun mana shunday biroz barglari terib olingan shaklda mana shunday holatga kelgan ekan. Umar akani aytishlariga qaraganda, agar yanada ishlov berilsa, parvarish qilinsa, buni bo'yi hatto 10 metrgacha ham yetishi mumkin ekan. Shifobaxsh gul gullagani mana shunday holatda.